yomon chollar vahey bola. Buchollar buchollar yomon chollar vahey bola. Buchollar yomon chollar vahey bola. Jon bola vahey bola jon bola vahey bola. Buchollar yomon chollar vahey bola. Vahey bola. Assalomu alaykum boyjon. Yaxshi keldingizmi? Va alaykum assalom. Siz yo'qsa uylarni yig'ishtirib qo'yaman. Yaxshi o'tdim ayja. Nimaga uylarni yig'ishtiryapsan? Sizni xursand qilgim keldi, ayjon. Aldama bola. Aldama. Yana nima ishni boshlading? Ishlasam boshlaganmi ayjon? 2 yil oldin uy yig'ishtirganingda sinfdan sinfga qop ketganding. Oxirgi marta uy yig'ishtirganingda meni eng yaxshi ko'rgan vazamni sindirganding. Sen bola, o'zingdan o'zing uy yig'ishtirmaysan. To'g'risini ayt. Nima boshlading? Qishlasa qilganim yo'q, oyijon. Oyijon, voy. Voy, oyijon. Sigirma bo'ldi, oyijon. Aldama bola. Yo'q, aldamayapman. Voy. Voy, oyi. Oyijon, to'xtang. Oyijon, suv. Ichib oling, oyijon. Suv. Hammasi yaxshi bo'ladi, oyijon. Iching. Xotirlamay, oyijon. Hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Bolam. To'g'risini ayt. Yana nima ish boshlading? Ishlasa boshlaganmi, oyijon? Aldama. To'g'risini ayt. Qalaysan? Yaxshimisan? Qalaysan? Uyga vazifani qildingmi? Eshikni ham yopmaydi. Onaga yordam vazifasini bajardim? Bajardim. Qani ochib bitta ko'raylik. Hamma ishni qildim. Hozir ko'ramiz. Hamma ishlarni qildingmi? Nima ishlarni qilding? Onaga yordam deysanlar. Ana oyimga yordam beruvdim, mazalar bo'lmasdan yotib qoldilar. Ularing. Yo'q. Sekinroq. Bir, ikki. Sekin. Oyi mana. Qo'yib oling. Mana oyi. 4, 5. Odam ham shunaqa bemehr bo'ladimi? Ogohlantirib qo'ysang bo'ladi-ku. Gapirma. Yordam berish atiga bir kungadir. Esimga kelmadi. Qanaqa bolasan? Qara.